Assalomu alaykum, efirda xabarlar dasturi studiyada men Davron Nasibxonov. Bugungi dasturimizda Prezident Almazbek Atambayev bir kunlik ish safari bilan O'shga keldi. O'sh shahri endi suyultirilgan gazga o'tadimi? Butun rinogindagi gazga, suyultirilgan gazga bo'lgan bani biz jo'nday olmay qolamiz-da. Joriy yil avvalda O'sh shahrida 3 inson suvga cho'kib, 2 nafari vafot etdi. Suv jutib, shunday odam o'limi qatta bo'ladi. Bugun bir kunlik ish safari bilan prezident Almazbek Atambayev O'sh shahriga kelib, bu yerda qurilayotgan osma ko'prikning qurilish ishlari bilan tanishdi. Bu ko'prik 699 million so'mga baholanib, biroq xarajati yo'qligidan to'xtab qolgan edi. 29-mayda yarim yildan beri to'xtab turgan ko'prikning asosiy ishi qayta jonlangan. Prezident qurilishni yakunlash uchun O'sh va O'sh oblasti uchun Rossiyadan yordam qatori bo'lingan mablag'dan berilishini ta'kidladi. Rossiya bilan Qirg'iziston 29-mayda taraqqiyot fondini tuzishga kelishgan. Rossiya unga 1 milliard dollar bo'lishni qaror qilgan. Shahar rahbariga esa Oqburo orqali o'tuvchi ko'prikni 2015-yilning o'rtasiga qadar bitirish topshirmasi berildi. Bundan tashqari prezident Almazbek Atambayev shaharliklarning eng muhim muammolari hal qilinishini ta'kidlab o'tdi. Aniqroq aytganda davlat rahbari iste'molchilarni tabiiy gazdan suyultirilgan gazga o'tkazishni va ichimlik suv muammosini hal qilishga byudjetdan mablag' ajratilishini bildirdi. O'zbekiston agar So'x anklaviga yo'lak berilsa, Qirg'izistonning janubiga gaz berishni davom ettirishini bildirgan. Hukumat rahbarlari esa yo'lak berilmasligini ta'kidlab o'tishdi. Shundan so'ng prezident Almazbek Atambayev O'sh shahriga suyultirilgan gazni ta'minlashni buyurdi. Hozirda Qirg'iz Gazprom'ning O'sh bo'limida 60 ming abonent bor. Ularning barini suyultirilgan gaz bilan ta'minlash iloji bormi? Bu qanchalik qimmatga tushadi? Bu uchun mablag' qayerdan topiladi? Batafsil navbatdagi lavhada. Qirg'iz Gazprom ishxonasi hozirda bu topshirmani bajarish uchun ish boshladi. Hozir mutaxassislar O'shdagi iste'molchilarga suyultirilgan gazni yetkazib berish yo'llarini izlamoqda. Biroq Qirg'iz Gazprom ishxonasining O'sh gaz xo'jalik boshqarmaligining rahbari Mamatqaliq Amatov bu uchun zaruriy xarajat masalasi hal bo'lmayotganini bildirdi. Bular to'lig'i bilan O'sh shahriga yetkazganga mumkinchilik bor yo'q boshini qarayotamiz biz. Bugungi kunda bizning generalniy direktor Qulmirzayev Moskvaga ketgan, o'shal yerdan zavoddan nimandagi shu suyultirilgan gazdagi sulusha keladi. Qancha bemdo, qancha so'mdan uni faqat belgisiz bizga. O'zbekiston Qirg'izistonga zangor olovni qayta berishi noma'lum. Shu sababdan suyultirilgan gaz Qozog'iston yoki Rossiyadan tashib kelishi mo'ljallanmoqda. Suyuq gaz hovli uylar, ko'p qavatli uylarning birinchi, ikkinchi qavatlarini ta'mirlash rejalashtirilmoqda. Asosiysi, avval ko'p qavatli uylarga suyultirilgan gaz berishga ruxsat berilmagan, chunki uning xavfli jihatlari bor. Suyultirilgan gaz bizning ishxonada sotilmaydi, biroq avariyali zaifqalar bo'lsa, biz ularga so'zsiz turdi reagirlaydi. Ya'ni qo'pqonun nima desin, ko'p qavatli uylarga endi bunday malda svet o'chib, suyuq bo'lib qolgan malda aylansizdan ko'p qavatli uylarga qarasa bo'lsa kerak deymiz. Sebebi ana o'sha qo'p suyuqni saqlab turib, buni balkondorga chiqarib ishlatsa bo'ladi. O'sha yerda malda reduktorlarni, shlangalarni, barisini, balondorni ispitaniya qilib turib qo'ysa bo'ladi deb o'ylab. Shahardagi oshxonalarning aksariyati gaz to'xtagan kundan tortib taomlarni gaz balon bilan pishirmoqda. Biroq u qimmat tushayotganini aytishmoqda. Masalan, mazkur kafe bungacha tabiiy gazdan foydalangani uchun oyiga 8 mingga yaqin pul to'lagan. Hozir esa balonga 12-13 ming so'm sarflayotganini aytishadi. U ham yo'l haqqini qo'shmaganda 20 litrlik balon 600 so'mga to'ldirilar ekan. Gaz balonlar tugalib qoladi. Kechinda masalan soat 9'dan keyin 10'dan keyin tugalib qoladi da, uni qayerdan to'ldirishni bilmaymiz da, uni o'tin joqamiz. O'choqqa. Anan klientlarga kelgan nimalarga tomoqlarga zadeshka bo'lib qoladi bizda. Tomoqda o't yo'q, gaz yo'q bo'lib qoladi. Iqtisodchi tahlilchilarning aytishicha bir xususiy sektorga gaz balon reduktorlarini qo'yish uchun 7 million so'm atrofida mablag' ketadi. Suyultirilgan gaz transport bilangina tashib kelingani bois chiqim ham ortadi. Bu zangor olov narxining qimmatlashishini bildiradi. Suro talab keskin o'sib ketganligiga bog'lanishdi. Suyultirilgan gazga bo'lgan baho da jo'g'irlab ketdi. O'shol cho'ng qo'rqinch bor. Alni so'zsiz hukumatlik organlar monopoliyaga qarshi departamentani ko'zamolga olish kerak.
ансыз аны ошол отун рыногундагы газга суюлтулган газга болгон бааны биз жөндөй албай калабыз да. Өзбекстан менен сөзлөшүүлөр газ токтотулган вакыттан бери алып борулуп айтып келинди. Yakında ise koşullar gaz veriş için iki talep koyganı aitildi. Bunlardan biri Sohan Klavigi ötülçü koridor veriş bolsa, ikincisi kuruluyorken Kamarota 1 gesini toktatıştır. 99% Alcerde Üzbeklerimiz Tacik'ten teşed. Koridor açıp bir sorumlusu Kırım'dan 2 yıl önce Batken olsun. Kazancay'dan 1-1, Batken Leylek sülükçücükleri 1 olup tatlıkır karım katlaş meselesi öte uğur olguna. Bunu iyi çıkacan verip buna kızıksılıktı. Başka ambisiyalar almıştır başınız gerek bu. Kırgız yerine olan çıkıntılık olmalı. Hükümet Özbekistan koygan talablarının bacarmasıyla ham malum kılınmaktı. Ondan keyin prezident şu yültürülgen gaz bilan ta'minlash topşirmasını bergen idi. Bunu ekspertler yakında gaz berilmeydi deyip baholashmoq. Yemi bayağı çıdap gelgen Kırgız yerine dağı bir tövbe şordu olup dağı yaşaşka tuğra gelip tündük düştü kurun kuruş meselesi bu Kırgızstan'ın özünün kolundan gelmeydi. Elbette Rusya Federasyası ile yaşayarak sürüşüp Gazprom eğer toluğu ile kandı havlalı uçul şartlarına makul olatıran olsa o Rusya'nın kadar kolundan gelip kurup bayağı büyük toğu arkalı ötüttü. Yol öyle degende Canlıvat şaharına çeyin alıp gelgende yani okuyun geçeyin. Ya da bir 400-500 kilometrin tegireğindeki Rusya'yı buldu ayavay çoğun sunmanı talep olat. Bunu Kırgızstan tavalı yok mu? O Rusya bölüp bir ev yok mu? Ben hazırın çayı talbayım. Бул этиасатка деп айтылса керек, эми болбой калышы да мүмкүн. Себеби өзүңөр билесиңер, бул Өзбекстан ар кандай шарттар коюп атат, бул Кыргызстанга аябай туура келбей турган шарттар коюп атат. Анан ошол шартка макул болуп туруп, ошого газ алып берели десек, эртеңки муундар бизди карабай эле коет да. Алмазбек Атамбаев пайшамба күнү Ошка кылган иш сафары чогунда ховлу үй, көп кабаттуу үйлөрнүң биринчи, экинчи кабатларын редуктор ва газ баллон менен таминлашны өз боюнуга алышыны билдирди. Boshqalari esa elektr qopchiqlar bilan ta'minlanmoqchi. O'sh shahrini suyultirilgan gazga o'tkazilishi aholining hamyoniga zarar qilmaydimi? Biz bu savolni shaharliklarga berib ko'rganmiz. Birki gaz foydalanish uchun ichindagi bayoq o'zining bunday shartda abonementni almashib chiqish kerak. Anan jo'nakay elga qanday bo'ladi? Bilsiz tal. Bu neudobno bo'ladi. Каждый дом лог, тортница даже таскает этот чужой смысл. По-моему, нет, конечно. Трудновато же будет. Я не могу, мне газ был массенда. Газ был массенда. Мало не к себе был один, да? Макла мы сенда. Макла мы с вами уже сделали, как мы это сделали, уже чачала сдал, сух газ. Тро, это же глупо. Это молодчат-то. Ему вот газ вертон кидает, балдара чурет. Эми газдан келген эле жакшы да, барды бизге деле. Суюлтулган газ болобу, кандай болсо дагы бизге чыгылып газ келгени жакшы да. Ошончо газ каяктан алабыз? Бизге дагы кымбат болуп кетет да газ. Эгер постоянно газ жактан бизди текшерип турушса, эми айла жок, ага деле кайыл болушубуз мүмкүн. Колагым миллион дейди. Мен эмне кереги бар? Кереги жок менге газ. Yevrosiyo iqtisodiy hamjamiyati qishloq xo'jalik texnikalarini sotib olish uchun Qirg'izistonga 20 million dollar nasiya ajratdi. Tegishli kelishimga joriy yilning 20-martida Qirg'iziston bilan Yevrosiyo taraqqiyot banki qo'l qo'ygan. Kelishuv shartlariga ko'ra Yevrosiyo iqtisodiy hamjamiyatining inqirozga qarshi fondi qishloq xo'jalik texnikalarini sotib olish uchun Qirg'izistonga 20 million dollar imtiyozli nasiya ajratgan. Nasiya 1% ustamasi bilan 20 yillik muddatga beriladi. Uning birinchi 8 yilda nasiya foizi to'lanmaydi. Qishloq xo'jalik va ministri Talaybek Aydaraliyevning aytishicha, nasiya dehqonlarga qishloq xo'jalik texnikalarini lizingga sotib olish uchun 9% ustamasi bilan 7 yillik muddatga beriladi. Banklar unga yana 20% ustama qo'shadi. Asosan Rossiya va Belarusiya texnikalarini sotib olish kerak bo'ladi. Eslatib o'tsak, Qirg'iz hukumatı 2012 yili Moliya ministerligi orqali Yevrosiyoning inqirozga qarshi fondiga 100 million dollar olish iltimosi bilan murojaat qilgan. Shu bois hozir uning 20 million dollari berilmoqda. Favqulodda holatlar ministrligi fuqarolarni suvga tushishda ehtiyot bo'lishga chaqiradi. Chunki so'nggi vaqtlarda yoz mavsumi kelishi bilan suv bo'ylariga dam olishga chiqqan aholi va baxtsiz tasodif tufayli suvda oqib ketganlar ko'p uchramoqda. Bunday halokatlarning so'nggisi 11-iyun kuni O'sh shahrida ro'yxatga olingan. Baxtga yarasha uni qutqaruvchilar umrini saqlab qolgan. Navbatdagi lavha shu haqda.
11 iyunda o shahrining Manasota kichik rayonidagi Jekelik kanalida 10 yoshli Islombek Isaxjonov oqib ketgan. Kanal quvuriga tiqilib qolgan bola qutqaruvchilar tomonidan chiqarilib, unga birinchi tibbiy yordam ko'rsatilgan. Oyog'imni solganimni oqib ketdim. Ashna aqardim, bitega ilash qoldim. Keyin baqirdim bitta bola ko'rib qolib. Shaharda o'ynab yurgan Islombek Isaxjonov suvga tushmoqchi ham bo'lmagan, faqat oyog'ini suvga solmoqchi bo'lgan. Biroq tasodifan katta kanalga qulab tushgan. Hozirda ota-onasi uni shifokor nazoratidan o'tkazishganini aytishdi. Ahvoli yaxshi. Bilgan biz bilmasdan uyda o'tirganmizda. Bu suvga tushganda bir qirg'iz bola, jashilli bola ekan, cho'ng'aylik bola deb atadi. Ana men izlab topam, barib toppay qo'ydim. Nu obязательно men topam al balani. O'sha bola bu qutqaringlar, menga yordam beringlar deb qo'lini cho'zganda, ul bola ko'rib qaptirdi. Ko'rib qolib, sirozani 166 ga telefon qilib, ala bula ekstrani yetib borishibdi. Ana balamni qutqarib qaptir. Buni bilibey menda Xudoda bir mehribonligi bo'lsa kerak. Men abdan quvonchdaman hozir. Alloh balamni qayirib berdi-da. Qutqaruv guruhi yetib borgunga qadar Islombek 20 daqiqa quvur temirlardan biriga osilib turgan. Borsak mana u Manasota kichik shaharchasining Semete kinoteatrining ostidan o'tgan Yakkalik kanalining Razakova ko'chasini o'tib ketgan tunnelini. Islombek kirib qolmoq qolganda tunnelda da bo'lganda da yo'l ostida tunnel, kanal o'tgan, suv o'ta ulug' bo'lgan. Kirib turib 7-8 metr, 10 metrgacha borib qormab qolganda, prezidentning 10 metrda ana bizning qutqaruvchimiz alpinistik saymandardan yordami bilan o'z-o'zini kirib olib chiqqan. Yoz mavsumida aksariyat aholi dam olish uchun Oqburaga borib cho'milishadi. Bunday hollarda favqulodda holatlar ministerligi xodimlari falokatning oldini olish uchun maxsus cho'milish joylariga borishni tavsiya qiladi. Oqburaning bardık yerine ile barıp düşüp anan köpçülüğü biz malma istatistikanı karaganda aslında şaharımızga gelgen mıymandar ağı otat da rayondurdan gelgenler. Alar gelip şu yesalavuz deyip gelip şu ispirtnoy koldonu alıp anan ısıp getip suğa düşüp su tez ağıt da buranıga. Tez ağıp barıp taşka vurunup anan taşka vurunganda yes soğuk kalıp anan su jutup şunday adam ölümü kattalı odadı. Favqulodda holatlar ministerligi o'z shahrining turli joylarida fuqarolarga suvga tushishda nimalarga ahamiyat berish borasida ogohlantirish varaqalarini ilishgan. Shuningdek, yoz mavsumida ota-onalar bolalarini suvga tushib o'ynashlarini nazoratga olish kerakligi tavsiya etiladi. O'sh shahrida 2013-yil 12 kishining suvda oqib ketgani ro'yxatga olingan. Joriy yilning avvalgi 6 oyida esa 3 halokat ro'yxatga olinib, 2 kishi vafot etgan. Hozirda favqulodda holatlar ministerligining o'sh shahar bo'limida 18 nafar xodim bor. Shahar kengashining deputatlarining navbatdagi sessiyasida esa 6 qo'shimcha ish o'rni ajratilishi va'da qilingan. Albina Joloyeva, Davron Asponov, Azam Buzurekov, Intimaq. Bugun O'sh shahrida O'sh, Jallobod, Batken oblastlarining qishloq hukumatlarining mas'ul kotiblari, shuningdek Qirg'iziston Respublikasining apparati mas'ul xodimlari ishtirokida uchrashuv o'tkazildi. Unda mahalliy o'z-o'zini boshqarish organlarining fuqarolar murojaatlari bilan ishlashni yaxshilash va jamoatchilik bilan aloqani kuchaytirish masalasi ko'rildi. Shuningdek, uchrashuvda Qirg'iz Respublikasining fuqarolar murojaatlarini ko'rish tartibi haqidagi qonunning bajarilishini, mahalliy o'z-o'zini boshqarish organlariga yozma tarzda va yoki og'zaki ravishda qilingan murojaatlar orqali bog'lanishni yaxshilash masalalari muhokama qilindi. 26 boshqaruv, misol ayol hukumatlar qanday baqi jarandardan qayrullar bilan ishdi. Qavlalu grafikdan taqto ayol hukumatlarining ish charalarini planlarini tuzu aylık müddetlerin başçılarının açık aykındılığı, ilminin yoluğuşu, cana başka işleri karalat. Sifatsiz dori darmonlarni sotishning javobgarchiligini kuchaytirish taklifi ilgari surilmoqda.
Joğlu kün geçti doğru darmalarını satış ve doğru mahsulatları koşulmalarının sıfatliliğini nazarat kılışını izge salış maksadı da işlep çıkarılırken kanun layıkası karalıp 3. okuşta avaz berişge yubarıldı. Taşabuzkörünün aitişçe sıfatsız doğru darmalarını kaydalarını büzgen hususi şahslarge 2000'den 5000 som geçe, yuridik şahslarge 3000'den 10000 som geçe bölgen ölçemde mamuri caza çorası karalmakta. Bundan taşkara ruhsat berilmegen hujjatları bolmegen doğru darmalarını satken hususi tomonlar 2000'den 5000 geçe, yuridik şahslarga 3000'den 10000 som ölçemide mamuri ceza ko'rish chorasi kiritilmoqda. Hozirda jarimaning eng yuqori ölçemi 1000 som. Shu sababli uni mukammallashtirish ehtiyoji yaraldi dedi Niyoz Aliyeva. Eslatib o'tamiz, Sog'liqni saqlash ministrligi ma'lumotiga ko'ra 2012 yili shu tarzda 1600700 som jarima yig'ilgan. Shuningdek, soxta va muddati o'tib ketgan 175 nomdagi 20 million somlik dori-darmon foydalanishdan chetlatilgan. Joruk kengashda yo'l xavfsizligini yo'lga solishga mo'ljallangan ikki qonunning loyihasi ko'rib chiqildi. Qirg'iz Respublikasining ma'muriy javobgarchilik haqida kodeksiga o'zgartirishlar kirgizish haqida qonunning loyihalari 3-chi o'qishda ovoz berishga jo'natildi. Tashabbuschilardan biri deputat Dastan Bekeshevning aytishicha, qonun loyihasi yo'l halokatlarini ozaytirish, yo'lda yurish qoidalarini saqlanishini ta'minlash, yo'l qoidalarini buzganlarga solinuvchi ma'muriy jarima miqdorlarini ko'paytirish maqsadida ishlab chiqilgan. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Oldida esa sizni ob-havo ma'lumotlari kutmoqda. Men esa siz bilan xayrlashaman. Tuningiz osuda o'tsin. Qirg'iz gidrometning xabar berishicha 20-iyunda Batken oblastida kechasi 10-15 kunduzi 22-26 daraja issiq bo'ladi. O'sh oblastida kechasi 11-16 kunduzi 23-28 daraja issiq bo'lishi kutiladi. Jalobod oblastida kechasi 11-16 kunduzi 23-28 daraja issiq bo'ladi. Norin oblastida kechasi 6-11 kunduzi 16-22 daraja issiq bo'lishi kutiladi. Talas oblastida kechasi 8-14 kunduzi 22-28 daraja issiq bo'ladi. Issiqko'l oblastida kechasi 12-17 kunduzi 18-22 daraja issiq bo'ladi. Chu oblastida kechasi 12-16 kunduzi 26-31 daraja issiq bo'lishi kutiladi. Poytaxtimiz Bishkekda 20-iyunda yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati kechasi 16-18 kunduzi 20-32 daraja issiq bo'lishi kutiladi. Shahrimiz O'shda 20-iyunda yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati kechasi 11-16 kunduzi 23-28 daraja issiq bo'ladi.